هلا انا حلمي انه بالحياه بس اول Hayotimdagi رجع eng اشوف katta orzuyim yana yura olishim. Mening اسم ismim الدنيا الصغير ما Ismoil يعرف الا al-Yazigi. Idlib yaqinidagi احاول اسمع qishloqdanman. يعني كاسيت اجدو وما اتجبر Ismoil فقط oyog'ini انا sindirib oldi va suyagi bitmadi. Shifokorlar tekshirib, saraton bo'lgan deyishdi. Ularning aytishlaricha Suriyada unga davo yo'q, lekin Turkiyada bor. يعني انا خايفه الا انت Saraton butun tanamga اسمي tarqashidan بتاعتي الاول qo'rqaman. عمري Hali صغير juda yoshman. اسمعي اذا Ismoil bu في yerda qolsa saraton tarqab باسمه ketishi va biz بيدو uni ماي yo'qotishimiz mumkin. من نفقد الصبع الخالص Ismoil ko'plab suriyaliklar kabi Turkiyaga kirish ruxsatini kutmoqda. Bu kabi ruxsatni olish uchun oylab kutishga to'g'ri keladi. Turkiya chegarasidagi o'tish nuqtasini COVID-19 sababli 2 oyga yopgandi. Keyinchalik ba'zi og'ir kasallar uchun chegara ochildi. Bu o'tish nuqtasining Suriya tomoni. Shu yerdan kuniga muolajaga muhtoj taxminan 40 kishi o'tar edi. Kutish xonasi Turkiyaga davolanish uchun ketayotganlarga doimo to'la bo'lar edi. Lekin hozir bo'shab qolgan, chunki kasallar chegara ochilishini kutishmoqda. Suriyada davom etayotgan urush va qurolli to'qnashuvlar tufayli shifokorlar hamda tibbiy uskunalar yetishmaydi. Bemorlar uchun ruxsat tizimi beqaror. Chegarani bir muddat ochadilar, keyin yana yopadilar. Turkiyaga davolanish uchun ketmoqchi bo'lgan 400 ga yaqin saratonga chalingan bemor bor. Yurak xastaliklari bilan og'riydigan yana 1200 bemor bor. Ular Suriyada imkonsiz bo'lgan amaliyotlar uchun Turkiyaga borishlari kerak. Ismoilning arizasini hanuz ko'rib chiqmoqdalar. Shifokorlar uning hayotini saqlab qolish uchun oyog'ini kesib tashlashlari ham mumkin. 2-3 kunda bir tun uxlayman xolos. Alhamdulillah. Turkiya rasmiylaridan chegarani ochishlarini so'rayman, chunki men uchun bu yagona yo'l.